Shu yerda. Ловко taka, ловко. Ловко. Hozirgi bir kesomsarga 600 mingdi. Bosdi. Ol bir ko'samsarga 200 ming so'm puli bor, hayda. Bundan oldingi bir ko'samsarka 600 mingdi. Sho'rchidan Erkin Xo'jakan o'g'li Mirabror jovxin ayirdi. Ot uzundan Erkin Erotovni Lexus stiloti. Halol bo'ldi, halol otangga rahmat. Ana shunday ko'rsatib. Bu takaga kel. Borma, u taka kelyapti. Borma, kel. Hozirgi kunda To'ylov Oqimboyevda. To'ylov Oqimboyevda rahmatli Omon Chovxonbon nevarasi Rembo Chovxon Sheroboddan Xurshid polvonni chinori bilan ayirdi. Bir qarsak chalib qo'yinglar. Ver Rembo! Ver Rembo! Ey! Nima qildi? Eron ot.